بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم عزيزلر، الله حق عز وجل رمضان أيلرنا مبارك أيلسن. وشبو رمضان أيدا تتياتكن روزالرمزنا الله عز قبول قلسن. Musofirligi sabablimi, bemorligi, keksaligi sababli roza tuta olmayotgan azizlarimizni Alloh azza va jalla safarlardan qaytib rozalarni qazosini tutishlikka, bemorlarimizga esa shifo berib, tez kunda sog'ayib ketib, ushbu qazo rozalarini tutib olishlikka imkoniyatlarini ato qilsin. Yoshi keksaligi, surunkali kasali bor azizlarimiz roza tuta olmaganligi uchun fidya berarkanlar, ushbu fidyalarni Alloh tutgan rozalari o'rniga maqbul aylasin. Ramazon oylarida qilayotgan duolarimiz qabul bo'lsin. Alloh azza va jallaning ismi sifatlari haqidagi suhbatlarimizni davom ettiramiz. O'tgangi suhbatimizda siz azizlar bilan Ar-Rahman, Ar-Rahim ism sifatlari haqida gaplashgan edik. Bugun esa navbatdagi Allohning Malik ism sifatlari bilan tanishamiz. Malik so'zi bu albatta bizi tilimizda ham podshoh yoki haqiqiy ega degan ma'noni beradi. Mulk so'zi shundan olingan. Mulkchilik deymiz, Malik yoki Malik bu Alloh azza va jallaning ismi, haqiqiy ega degan ma'noni beradi. Ha azizlar, bizning haqiqiy egamiz bu Allohdir. Biz mana shu malik bo'lgan, oxirat kunini ham haqiqiy egasi bo'lgan Robbimizning qulimiz. Inson Allohdan boshqa hech narsaga qul bo'lmasligi kerak. Biz Alloh azza va jallaning mulkidamiz azizlar. Haqiqiy malikka qul bo'lishimiz lozim. Haqiqiy malik, ya'ni haqiqiy podshoh, haqiqiy ega zotida ham, sifatlarida ham har qanday mavjudotdan behojatdir. Barcha mavjudotlar unga muhtoj bo'ladi. Demak, haqiqiy malik, ya'ni barcha narsaning egasi Alloh taolo. Chunki Alloh hech qachon bandalariga muhtoj bo'lmaydi. Bandalar unga muhtoj bo'ladi. Zero mana shu malik so'zini yoki egalik so'zini biz bu dunyoda ko'p narsalarga ishlatamiz. Aytaylik, do'konning egasi deb aytamiz, shirkatning egasi deb aytamiz, biror bir boshqa narsaning egasi deb aytamiz. Bu so'zlar hammasi majoziy ma'noda. Chunki ular haqiqiy ega emas azizlar. Ular bu dunyodan o'tgandan keyin u mulk ularga bo'lmay qoladi. Demak, vaqtincha. Ammo Alloh azza va jalla haqiqiy malik ekanki, hamma narsa dunyoyu oxiratda ham Alloh azza va jallaning o'ziniki bo'ladi. Alloh mana shu maliklik mulkini yer yuzida ba'zi birlariga beradi. Aytaylik, o'sha kimidir boy qiladi, badavlat qiladi, kimidir podshoh qiladi, lekin bu Allohning malik sifati oldida hammasi majoziy ma'nodagi aytilgan atamalar. Alloh azza va jalla Qur'oni Karimda astaizu billah qulillahumma malikal mulk tu'til mulk man tasha va tanzi'ul mulk mimman tasha va tu'izzu man tasha va tudhillu man tasha biyadikal khayr innaka ala kulli shay'in qodir. Ya'ni payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamga Alloh bildirib, ey Muhammad, shunday deb duo qiling deb o'rgatibdi. Allohim, ey barcha mulkning egasi, xohlaganingga mulk berasan, xohlaganingdan mulkni tortib olursan, xohlaganingni aziz qilasan, xohlaganingni xor qilasan. Barcha yaxshilik sening qo'lingda. Albatta, sen har bir narsaga qodirsan. Ha azizlar, malikul mulk bu Alloh. Mana shu oyatdagi duoni ko'p qilishligimiz kerak. Hatto tafsirlarda bir insonda qarzi bo'lib qarzini ado qila olmayotgan bo'lsa, mana shu duoni ko'proq o'qisin deydilar. Chunki Alloh xohlaganiga mulk berar ekan, xohlaganidan mulkni tortib olar ekan. Malik so'zi Qur'onda maliki deb ham keladi, malik deb keladi. Aslida malik so'zi egalik qiluvchi emas, bu hukm qiluvchi degan ma'noni beradi. Mim harfiga alif qo'yib maliki deb cho'zibroq o'qiydigan bo'lsak, bu egalik qiluvchi degan ma'noni keltiradi, ya'ni podshoh. Ammo Alloh taoloning mana shu malik ismi esa ushbu ikkala ma'noni ham o'z ichiga oladi. Ham egalik qiladi, ham hukm yuritadi. Ha azizlar, malikul mulk sifati u zot hamma narsani yaratilishiga ham, tasarrufiga ham, oqibatiga ham ega degan ma'noni beradi.
Masalan, biror bir korxonani yoki biror bir joyda egasi bo'lishi mumkin, lekin bu egalik hammasi chegaralangan. Biror bir rahbar bo'lishimiz mumkin tashkilotda. Qo'l ostimizdagilarga egalik qilishimiz mumkin, lekin bular hammasi biz rahbarligimiz faqat ishxonada, korxonada yoki boshqa joyda topshiriqlarimizni ijrosini ta'minlashni talab qilishimiz mumkin. Lekin Alloh haqqazza va jalla bu bizning haqiqiy egamiz. Borimizda, yo'g'imizda, uyimizda, turishimizda har doim Allohning quli ekanligini esimizdan chiqarmasligimiz kerak. Alloh haqqazza va jalla barcha narsaning egasi bo'lgani uchun u bizni yo'qdan bor qiladi, hayot beradi, rizq beradi, ko'rib, eshitib, sezib turadi. Bizga hamda biz egalik qilib turgan vaqtincha narsalarning ustida ham o'zi egalik qiladi. Shunday ekan, ushbu Malik ismini o'rganar ekanmiz, bizning haqiqiy egamiz, haqiqiy podshohimiz Alloh ekanligini bilmoqligimiz va mana shu Robbimizga sadoqatli qul bo'lishlikka harakat qilishligimiz kerak. Aslida azizlar, biz hayron bo'lishimiz mumkin. Biz demak hozir Allohdan boshqa hech kimga qul emasmiz. Demak biz juda ozodmiz deb. Shundaymi? Lekin bir o'ylab ko'raylikchi, balkim bilmagan holda quldirmiz. Qanday qul deysizmi? Nafsimizning qulimiz. Mana shu eng nozik, chunki biz Allohning ism sifatlarini o'rganishdan maqsad azizlar tarbiyalanish. Allohni Molik degan so'zi havoi nafsga ega bo'lgan, nafsning asirligidan ozod bo'lgan degan ma'noni anglatadi. Mana shu Yusuf alayhisalomni Molik deb atashgan. Boyligi ko'pligi uchun emas, Yusuf alayhisalomga o'sha o'zini xo'jayinini ayoli zinoga taklif qilganda Alloh saqlasin deb o'z nafsiga molik bo'la olganligi uchun aytilarkan. Shunday ekan, inson o'zini nafsiga ham moliklik qila olish kerak. Nafsimizni quliga aylanmasligimiz kerak. Qadimda juda parhezkor, ulug' bir zotni oldiga bir voli ziyoratga kelibdi. Kelganlarida o'tirgan ulug' zot indamasdan, o'tirgan joyidan turmasdan qabul qilibdi. Hayron bo'lgan voli, "Nega bunday qildingiz?" debdi. Axir men kelganda hamma o'rindan turish kerak edi. Men uyimda xizmatchilarim, hamma mening mulkimdagilar o'rinlardan turadi debdilar. Shunda ulug' zot voliyga qarab, "O'rnimdan turmoqchi edim, qarasam siz mening qulimni quli ekansiz" deb javob beribdi. Hayron bo'lgan voliy, "Bu nima deganingiz? Qanday qilib men sizning qulingizni quli bo'laman? Axir men voliyman" debdi. Shunda u zot javob beribdilar. Men shunday taqvo qilamanki, natijada nafsimni o'zimni qulimga aylantirib olganman. Nafsim xohlagan narsani hech qachon qilmayman. Men nafsimga qul emasman. Nafsim menga qul bo'lgan. Ammo sizga qarab bildimki, siz nafsingizni quli ekansiz. Nafs esa mening qulim. Shunday ekan, siz mening qulimni quli bo'lasizmi? Deb javob bergan ekan. Ha, azizlar. Nafsning quli bo'lib qolishlikdan saqlanishimiz kerak. Allohni o'zigagina qul bo'laylik. Nafsimiz nimalarni xohlamaydi deysiz. Mana shuni yenga olishlik ham oriflarning ishidir. Qaysidir jahon urushida g'alaba qilganlardan biri aytgan ekanlarki, butun dunyoga hukmron bo'ldik-ku, ammo nafsimizga hukmron bo'la olmadik deb tan olgan ekan. Biz insonlar nafsimiz qarshisida zaifmiz. Dunyo tarixida ne mashhur odamlar, yuqori mansab egalari o'z qo'l ostidagi ayollar yo'ldan urgach, bu fitnaning qarshisida nafsiga molik bo'la olmay yengilgan. Umuman inson odatda ikki zaif nuqtada, mol va dunyoda va ayollar borasida ko'p aldanib qoladilar. Mana shunda ehtiyot bo'lmoqligimiz kerak. Kim moli dunyoni o'zini xizmatkoriga aylantirib olmasa, uning o'zi mol dunyoga xizmatkor bo'lib qoladi. Mol dunyo topishlik yaxshi azizlar. Hamma mol dunyoda egasi bo'lish kerak, lekin o'sha moli dunyoyimiz bizga xizmat qilsin. Biz unga xizmat qiladigan bo'lib qolmaylik. Mana bu narsadan ehtiyot bo'lishimiz kerak. Molik so'zining yana bir ma'nosi ibodat qiluvchi obidlarning qalblariga molik bo'luvchidir. Ya'ni ibodat qiluvchi obidlarni o'z qalblariga egalik qilishlari degan ma'no ham bor ekan. Inson Alloh taoloni taniganidan beri uning muhabbati doirasiga kirib to'atiga mashg'ul bo'lib qoladi. Mu'min banda to Allohga yo'liqmaguncha Robbim mendan rozimikan, amallarimni qabul qildimikan, Alloh meni yaxshi ko'rarmikan, amallarim xolis bo'ladimikan degan savollar atrofida aylanadi. Demak, obid inson o'zini qalbiga obidligi uchun moliklik qila bilishligi kerak ekan.
Umaviy xalifalardan biri Makkaning haramida ulug' bir olim bilan uchrashib qoldilar. Xalifa haligi kishini ko'rib, biror hojating bo'lsa so'raver dedi. Qarik haramda Ka'batulloh atrofida ko'rishib qoldilar. Shunda olim Umaviy xalifalardan biriga qarab, Allohga qasamki, Allohning uyida turib, Allohdan boshqasidan biror narsa so'rashdan hayo qilaman. Allohdan boshqasidan bir narsa so'rash juda mahol narsa dedi. Ya'ni men Allohning uyida turibman. Allohdan boshqa kimdan so'rayman? Siz menga nima qilib berardingiz deb hayron bo'ldi. Xalifa jim bo'lib qoldi. Keyroq u bilan haramning tashqarisida ko'rishib qoldi. Endi biror ehtiyojing bo'lsa so'raver dedi. Shunda olim u kishiga qarab, Molikdan, ya'ni haqiqiy Robbimdan so'ragan narsamni Molik bo'lmagan odamdan so'raymanmi dedi. So'rab chiqdim so'raydigan joyda demoqchi bo'ldilar. Xalifa ehtiyojing bo'lsa so'ra dedi. Shunda hadib qistayverganidan olib mayli so'rayman bo'lmasa dedi. Meni do'zoxdan qutqarib jannatga kiriting dedi. Shunda xalifa ko'ziga yosh olib bu narsa mening qo'limdan kelmaydi-ku dedi. Shunda olib unday bo'lsa siz menga hojating bormi deb so'ramangda degan ekanlar. Ha, Allohdan boshqasiga hojatimiz tushmasin azizlar. Biz bugun malik sifatini tanidik. Haqiqiy egamiz Alloh ekanligini bildik. Va mana shu malik azizlar bu qiyomat bo'lganda ham mana shu holatda turadi. Alloh azza va jalla hamma narsaning egasidir. Biz surai Fotihani o'qiganimizda Malik yawmiddin deymiz. U qiyomat kunini, jazo kunining ham egasidir. Qiyomat qoyim bo'lganda Alloh azza va jalladan boshqa hech kim qolmaydi. Yolg'iz Allohning o'zi qoladi. Shunday ekan biz azizlar yolg'iz Allohning o'zidan qo'rqishligimiz. Alloh azza va jallaga chin yurakdan ibodat qilishligimiz va mana shu Allohning malik ismidan o'zimizga kerakli xulosani olib biz o'z nafsimizni quli bo'lmaslikka balki nafsimiz bizni quli bo'lishlikka unga biz egalik qilishlikka mol dunyo bizga xizmat qilishlikka biz unga emas o'rganmoqligimiz kerak. Va eng asosiysi bizni doim ko'rib turuvchi, bizni har qanday narsadan behojat qiluvchi Robbimiz borligini esdan chiqarmasligimiz kerak. Alloh azza va jalla Malik yawmiddin bo'lgan Robbimizning g'azabidan, azobidan o'zi asrasin. Siz u bizlarni qiyomatda o'zining rahmatiga dohil aylasin.